Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan man Robloxda do'stim bilan video olaman. Do'stim Arnad ekan, salomlashmakka. Qani, unda videoning boshladik. Horror o'yin. Men oldim. Chuntik men Men oldim. oldim bo'ladi, inson. Inson emasman, chuntikman. Qo'rqmasdan yuraveraylik-da, qo'rqmasdan nimasidan qo'rqamiz? Otga botirsan, ey. Ahmoq. Ahmoq deb senga aytadilar, menga emas. Jitnotki. I Kilit, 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 kilit qayerda? O'zim oldim. Yuraver sen. Ha, yuraman. Ovozini borga qo'y. Yo'q, sen qo'y, men anu ovozdaman. Ha. Bo'ldi. Sen qo'yib qo'y. Muzikani polniy o'chirib qo'yaman. Sen aytib turasan. Men video olinmaydi ovoz. I olinadi, olinadi, olinadi. Ish yoqqa chiqib ko'raylik-ka. Kelyapmisan, ey? Ey, ana yerda yana chiqib bo'larkan tepaga, ey. Yonimga kel. Ovoz qanaqa? Mana ay ay ana shu yerda tur. Yo'q. Kir, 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 kir. Kelyapti, men kirdim aytdim. Menda lag bo'ldi, menda lag bo'lib qoldi. Kirdim men, bir amalladim. Lag bo'lib qoldi, lekin bir amallab kirdim. O'tir, ey menda Yo'q, men ertadan eshitdim. O'tirganda giryapti, shkafdan narsa chiqmay qoldi. Endi 5 eshik qo'rqinmas, 5. 5 ta eshik. Men o'zi qo'rqayotganim yo'q. Sen aytding, men shu yerda tur dedim, hop dedim. Boom! Nima qilasan, ha? Tepaga tushib ketsa, o'yin shu joyda tugardi. Mana bu yerga biz speedrunski 100 50 eshikkacha borishimiz kerak. Hali yana 2 marta paydo bo'ladi u maxluq. 50 50. Hozir lekin do'stim, o'lib qolsang borib, video shu joyda tugar edi, lekin hali 2 minut ham bo'lgan yo'q. O'lsak video shu joyda tugaydi. Ehtiyot bo'lib o'ynaylik. Ha, o'lguncha o'ynaymiz lekin, ey. Do'stlar, albatta kommentariyaga yozib keting. Men mana qidirib turaman. Do'stlar, men bu videoning ikkinchi qismini ham chiqaraman. Bilmayman, bir qora maxluqmi, bir narsami. Men senga aytdim-ku. Onajon, bu yer qanaqa? Mana bu yerga kel, onajon. Joning qancha? Bilmayman qanchaligini, yarim lekin ketdi. Qarama, qarama. Yo'q, qarama, qarama, qarama men bunga. Iflos bor. Qayerda? Bilmayman, bir yerda. Qaysi eshik? Ana qora maxluq kelganda men bu eshikning orqasida tursang, ana uni yemaydi joningni. Va, onajon! Hop, bu ne bu? Men eshikda bir maxluq, mana bu eshikni och. Qonli ishlarning ochmaslik kerak, qonli. Voy, meni o'ldirdi bu yana emas. Voy, qanaqasiga? Yo'q, hey! Yo, qaytadan sen o'lib ketding bechora. Voy, do'stlar, hali 3 minut bilan videoni tugatmaymiz, qo'rqmanglar. 3 minut bilan. 3 minut? Da, hali 3 minut bo'ldi. 3 minut do'stlar. Bile, Roblox bo'lsa-da, Roblox. Donat qo'rlaydi ekan. Yo, sen savol Yo'q, eshikni ochganda menga anu nimalar ko'rinyapti anu. Bir jinmi, bir nima kelib. Sen 21 eshikni ochdim. 22 emas. Men jonim ozadi. 21 eshikni ochdim, borasan 22 eshikni ochasan. Bo'pti do'stlar, hozir anuni yoqamiz endi kamerani. Do'stlar, mana yoqdik, kirib oldik shu yerga. Ona, meni olib keting, qo'rqib qo'yapman. Nechanchi eshikdan keldik biz? Stop, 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 stop. 17. 17 da 17. Stop, bu nechanchi? 18. Mana buni och. Yo'q, men shuni ochganimda anu nima qilgandi menga? Bitta maxluq sakragan. Ochilay. Men hech narsa olmayman. Men speedrun separim. Shkaflar bor ekan, eshikni topsin, eshik. Shkaflar mana nasi jannati. Bu yerda kilit qidiramiz endi. Kilit. O'zing qidirma shu. La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel, carrusel. La vida es Mayli, ikkinchi qismi ham chiqadi buning. Pastga qara, pastga qara. Ikkinchi qismi ham chiqadi, do'stlar, buni. To'g'ri o'tib ket, to'g'ri o'tib ket. Mana shu do'stim bilan, mana shu yurgan do'stim bilan ikkinchi qismini ham chiqaraman man hali. Kalit qidir. Kalit qidir, nima qilib yuribsan? Man nima qilib yuribman yoki? Boshqa xonaga kir. Emasdi. Bo'lmaydi. Emasdan. Aylaysan-ku, Sardor. Birovni aylash yaxshimi axir? Men qanaqa sardorman, ey? Inson. Men Biroq kerakmagan vaqti imon tina kiraveradi. Kerak vaqti kirmaydi. Keraksiz Ay. Ya ish qilibdi. Yana kirib yotibman. Oh my God, oh, eh. Topdingmi? Yana unda necha ko'z bor? Qaray qaraysan. 207 ta. Qidir kalit. Ya hozir men maxluq chiqmaydi endi, do'stim. Qo'rqma, chiqishi mumkin. O'lib ketmasang bo'ldi. Men ko'timni qisaman endi sen shu gapni. Ora nega kirib yotibman? Mana karavotni tagiga. Mana. O. Senda, menda emas. Senda pist dedi. Yo'q, ekranni bosib qochib ketdi. Qo'rqma. Kichkina bola. Men yana qidirvoqqa ketdim. Man shu обложка sini olib qo'yishim kerak telefonni. Iflosni yonida bor. Mana tiqilab o'tadi, обложка si. Olib qo'yishim kerakda mana shuni. Do'stlar, albatta videoga like va obuna bo'lib ketishni unutmang. Shunchalik harakat qilyapmiz. Qo'rqib ketdim. Mana man kelyapmigan debman. Qara, bo'lmasa shunchoqda keladiki, shunchalik qo'rqaman. U ovoz qo'rqishlida, ana o'yinda g'uu deb turadi o'zi yon hamda sayli bir Ay shu hozir baby shark. Qo'rqmay yurasan, lekin eshikma eshikka o'tib ketaverasan. Baby shark, do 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 do, baby shark. Tovuq qichqirdimi? Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Birinchi xonada. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Yo'q, unga qarasang qanaqa joning ketadi o'zim umuman tushunmadim. Bu nima qiladi? Shark, do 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 do, grandma shark. Lazer otami, bilmayman, ko'rinmas. Grandpa Shark, do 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 do. Grandpa Shark, do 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 do. Grandpa Shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Joning qancha? Menim yarimta jonim bor. Yarimtadan ozgina ko'p. Va ana Endi tur. mana shu yomg'irli ovoz juda. Safe at last, do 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 do, safe at last. Qara, 50-eshikda speedrunski 100% izimizda maxluq quvalaydigan bo'ladi-da. Izimizda maxluq kelyapti, biz qochamiz 50-eshikda. Ehtiyot bu hozir keladi. Qarama, qarama, qarama mana bunga. Shkafning yonida tur. U kelishi mumkin. Shkafning yonida tur. Kelyapti, kel, kelyapti. Men avtomatik kirib ketdim. Yes. Kirdingmi? Ha, chiq endi. Ko'p tursang joningni yeyadi bu qarab. Qarab, qarab, qarab. Ye, tanga. Tangani olay. Yo'q, kel mana bu yonimga. Ye, men bu. Ye! Ha, qochirib yubordim mana mana Kel. Qayerdasan? Men boryapman. Man orqada qolib ketganim. Orqaga, mana bu yerga kel. Kirdingmi? Da. Hop, borib eshikni ochib turay hozir. Aptechka. 29 va hozir 30-eshikka o'tamiz. Okey. Yo, qop-qorong'i xona. Bu yerda qiyin bo'ladi, do'stim. Tezroq yugur, yugur. Ana o'shanmi bir nima bor u bu o'yinda? Yo'q, izimdan kel, kelyapmisan, ko'ryapmisan? Yo'q, kelayotganim yo'q demay. Men yo'qman-da, do'stim. Mana bu maxluq kelishi mumkin. Mana bu ko'zlar, ko'zlar qochamiz hozir. Ko'zlar bu yerga kel, bu yerga kel. Speedrunski ko'zlar qoch hozir seni ko'rsalar eshikka qoch. Yonimga kel. Sen nima qiladi? Speedrunski yonimga kel, hozir qochamiz mana bu maxluqdan. Yonimga kel. Hozir qochamiz, ehtiyot bo'l, olovlar bo'ladi hamma yer. Ay! Boshim. Manda ham shunaqa bo'ladi. Mana shu qon deb nima qilib qo'ygan narsalarga Qoch, mana bu yerga qochamiz. Bu yoq kel, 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 kel. Kel, qochamiz mana bu yerda, kel. Animatsiya boshlanadi hozir. Garantiya beraman. Animatsiya, stop. Ey, boshlanmaydi. Ya meniki sekin Mana shu yuryapti. animatsiya, garantiyani beraman, animatsiya. Qara, qara hozir. Mana bu maxluq keladi, animatsiya hozir. Yo'q. Yeah. Yo'q. Voy, nima qilding? Yo'q. Tutib olsa o'lamizmi? Qoch. Qochib, biz o'zbeklikmiz. Biz hammadan qochib ketamiz. Qayerga? Meni tutib olishdi. Qayerga? Men loqil yuribman. Voy, o'ldirdi meni. Farosatsiz. Yo'q, bu farosatsiz ekan bu. Farosat salgina bo'lishi kerak-da odamda, ha. Ay. O'ldirib yubordi meni. Men ham tutib oldi. Ya bo'ldi, videoni shu joyda tugataylik endi. 10 minut bo'ldi.